Yaqinlarim, yaqinlarim, assalomu alaykum. Toshkent shahar Sergeli rayoni Sputnik 16 7 etajli 5-chi etajida cho'tki 2 xonali tayyor 100% bitgan dom sotilayotgan ekan kvartira. O bir chekkadan ko'rsatamiz, narxi ham unaqa qimmat emas ekan. $56,000 startiy narx, kami bor. Любой yo'lga gaplashib ko'ringlar. Ko'ynini topsanglar, pamoyimni tekinga beraveradigan bolaga o'xshatib. Yuringchi bir ko'ringlarchi mana. Sputnik 2 karoch 16-chi hudud. Kelasi mana zo'r joy. Tarsda o'yamas, bir chekkadan. Eshiklari bor, ahraniyami. Har kim kirib chiqib yuradigan proxodnoy devor emas ekan. Faqat shu domdagilar. Mashinalar qo'yishga sharoit bor. Mana zo'r domlar qurilyapti yana. Mana zdaniyalar ko'rsat. Operator janoblari bir ko'rsatingchi. Pishgan g'ishlardan bo'lgan. Yana o'tos. Yuring operator. Bir chekkadan ko'rsatamiz. 5-chi etaj liftlari bor. Bormikin, yo'qmikin emas. Mana lift bor. Ani nana. Mana 5 dan tushyapti. Mana yaqinlarimiz, xudo xolasi 5-chi etajga chiqib oldik. To'g'ridagi 77-chi xonadon ekan. Qaranglar, nomeri ham qaranglar, 2 ta 7. Yuringlar. 54 kvadrat metr. Shundoq kirasizlar, 2 ta xona, hamma yo'llari bir chekkadan ko'rsatamiz, kelinchi. Vanna xona, sanuzel xonalari, oshxona, hamma narsasi qoladi. 56,000 startiy narx. Kami bor, kelinglar, gaplashinglar. Mana territoriya bir ko'rsatib qo'yingchi. Manzara nima ko'rinadi? O, mana Sergeli City, hamma sitilar ko'rinadigan joy ekan. 54 kvadrat metr. Kelib, gaplashib olib qolinglar. 2 xona. Mana radiatorlari, akfa romlari, akfa eshi romlar xizmatlar bo'lsa, yetinglar. Narmanning ustida topib qo'yganman hozir. Tasi ishonodik, azgina uyaltirib qo'yishdi. Ularni boshqasiga almashtirdik hozir. Sardor degan ukamiz qilib beryapti. Mana kattagina zal. Eshiklari yaxshi. Kelib, gaplashib, savdolashib olib qolinglar. Uyingizda mana ko'rasizlar, pastda egasining nomeri, tepada mana nomerim. Nobodo siz ham uy joyni sotmoqchimisiz? Shunda telefonni olasiz. Ikkilanib o'tirmay, shunda 99 363 0602 yoki 90 970 53 50 operator janoblari oladilar. Fayzulloh. Shunda Baxtiyorbek Solihov kerak edi. Surochni uyimni sotmoqchi edim. Kelinglar, davay obzor qilib qo'yib beringlar desiz, bo'ldi. Biz borib olib protsent beramiz, 1%, 10% yo'q. Bizda 1% ham emas, foiz yo'q nimagaki. Biz xalqqa xizmatidagi odamiz, biz ham bir kun o'lamiz. Ta'kidlash shunga qarab, pastiga egasi nomeri olib qoling, kelib qoling, sotamiz, ketamiz. Keyin yana arzonroq yo'qmi demanglar. Balkim 52 ham berib yuborar. Biz ketdik. Obuna bo'lishni unutmang.